Bugungi bizada suv challenge bo'ladi, ya'ni штрафной challenge bo'ladi. Cho'miltiramiz. Yutqizgan bolani mizdek muzey suv kutyapti. Tushunyapsizlar? Shart og'ir. Штрафной, penalti emas. Qiyin bo'ladi, aytib qo'yay. Tayyormisizlar? Давай. Asalga mashg'ul qildim. Birinchi tochimiz. Давай. Dirs ketdi. Dirs. Dirs. To'g'ri cho'miladilar. Cho'miladilar. Rosa hamma o'zida bitta zo'r. Voy voy voy. Jo'ra, bitta narsa qilib bermaysizmi? Olmaganlar uchun ikkitadan bo'ldi. Mana hozir Abdullohdan ko'ramiz. Только Abdullohdan karta so'rab yozaverasizlar. Shedevr. Wow! Mana только Abdullohdan ikkinchi пушка. E. Mayli. Yaxshi. Yomon emas, to'g'rimi? Yomon emas, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri cho'milmaydi. Да, chiqdi. Kim? A? Voy, har qanaqa qildik. Ketdi mana только Ulug'bek. Ulug'bek. Eh. Da'vogar. Bu Qozog'iston. Qach. Da'vogar, favorit. Birinchi cho'milishga da'vogar. Endi Rossiyaga. Birinchi da'vogarni kutib olaveringlar. Давай. Mana keyingisi. Yo'q. Давай, ikkinchisi. Mana. Endi o'zing nima tovarding-da. Только Diasdan karta so'rab yozasizlar, ketdik. Oho. Nima bo'ldi bu yog'i? Nimalar bo'ladi? Yaqinlashyapti cho'milishga. Ulug' bilan tepish. Dundun zikkida oxirida yutqizgan bir Yana jimlik. bitta tepish. Yo'q. Ketdi mana. Только mana Murod. Oy oy oy. Давай, давай, давай Murod. Musur gol ur bo'ldi, musur. Direktga harakat qildi. Golga urdi. Musur. Voy, voy, uchala endi undan so'ng. Sen cho'milasan, cho'milasan. Bittichi. O'rgatichi. Voy! Birinchi qo'lini ketib ko'rdingmi? Давай mana только Temurdan ikkinchi только. Ketdi только mana ikkinchi gol. Voy. Hoppa, yaxshi. Bitta mana kim? Golga chiqo. Yaxshi ko'rindi lekin mana. Turib kelyapman. Давай. Hoppa. Ketdi mana cho'milishga da'vogar yana. To'rtta oldi. Hoppa, mana только yaqinlashyapti. Save qildingmi? Bermadi. Kimnikidan? Mana gidan. Mana. Save qildingmi bitta bo'lsa ham? Oy. Jo'ra ham birinchi o'rinda anaqa. Yaxshi, yaxshi, yomon emas. Ulug'bekdan zarbalar. Ha? Bu. Oh. Ulug'bek fonga rasmga olaman. Hoppa. Chiroyli deb chiqadi. Ketdim. Только jarima. Voy, nakbo. Bugun Hozir gol urolmaganlarni penalti tepib olishadi. Penaltidan ham gol urolmaganlari keyin dondunzik. Ketdi Ulug'bek. Cho'miladi. Voy. Mana bittasi tark etdi. Yaxshi. Voy. Kimmi? Давай. Suv. Ketdi. Ikkita turdi. Reklama qilish kerak emasdi. Voy mana. Kim ikkinchisiz? Ana endi Donduzika 3 gacha. Kim birinchi 3 qilguncha. Ketdik. Don, don. Voy. Kimmi Allohinglar bolam. Ketdik. Cho'miltiramiz. Mana kimmi shartni bajaradi, pastga egib, yaxshilab, ha, o'zi ikkinchi ketib qolmasin, pastga bu yoqqa. Yo'q, men Bu yoqqa tur. tepada hozir. Qo'yasan. Bo'la. Kimlargacha qo'y. Voy, tur. Oxirigacha. Ey, turgina yig'lab qo'y. Ha, qo'y, qo'y, qo'y. Bo'ldi, setdachilar turmaydi. Давай, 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 давай. Замедленный ga bitta. Bugungi videomizda ko'rdinglar nimalar bo'lganini. Kimmich mentality. Mayli, issiq kun, hech narsa qilmaydi, xudo xohlasa hammasi yaxshi. Endi nima deydi? Подписка nima bosish kerak? Подписка, layk yozinglar. Давай. Yangi video O'zbekistonlar! Zelitalar. 150 mingtalar. O'zbekistonlar! Like, repost! Portugaliya yutqizgan bo'ladi mana shu videoni ko'rsam. To'rasi bir Portugaliya yutqizgan bo'ladi.